insanlarımız, təbii güzellikini sevgiler, təbii yönelişte öz təbii güzelliğini saxlayınız deyən təbii güzellikini sevgiler. Bugün komentariyadan kelgan savollarga cevap vermoqchiman. Komentariyadan juda ham ko'plab savollar kelyapti. Buning uchun katta rahmat aytmoqchiman. Har biringizga shunchalik e'tiborli bo'layotganingiz uchun. Ba'zi savollarga so'z bilan javob bersak bo'ladi. So'z bilan javob beriladigan savollarga javob beramiz. So'z bilan javob bermasdan ko'p javobi ko'p bo'lgan savollarga bugun video rolik qildik. Shuning uchun aloqada javob berib ketaman. Demak, hozir birma-bir ko'ramiz savollarni. Va savollarga javob beramiz. Hozir men ko'rib olaman. Soch to'kilishini to'xtatamiz degan video rolik chiqarganmiz. Unda juda ham ko'pchilik so'rashdi. Yosh qizchamda, yosh o'g'il bolada, 2 yoshli, 3 yoshli bolalarda, 8 yoshli bolalarga ishlatsak ham bo'ladimi deb. Bizning yosharish kanalimizda asosan kattalar uchun tavsiya beramiz. Mening mutaxassisligim bolalar vrachi emasman, yosh bolalarni nima deydi, yosh bolalar haqida ma'lumot bera olmayman, shuning uchun bunda bolalar vrachi bilan maslahatlashing. Bu tavsiya faqat kattalar uchun. 16, 17, 18 yoshdan boshlab mumkin bo'ladi. Keyingi savol. Yuzimda donachalar, donachalarni yo'qotishim kerak. Qanday qilib yo'qotaman? Donachalarni yo'qotish uchun ichki organizmni tozalash kerak albatta. Ich qotish muammosi bo'layotgan bo'lishi mumkin yoki ichaklarda qandaydir shamollashlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bularni davolash uchun agar sizning donachalaringiz, toshmalaringiz allergiya bo'lsa, unda biz tavsiya qilganmiz avsenka iste'mol qilishni. Avsenka iste'mol qilib ko'ring. Unda ham ketmasa, unda sizda kuchli shamollash, necha yillikda muammo bo'ladi. Bunda yasmin giyohimizni tavsiya qilaman. Yasmin giyohimiz butun organizmni tozalaydi. Bemalol uni olib ichishingiz mumkin. Uy sharoitida mana shularni qilishingiz mumkin. Keyingi savolga o'taman. Demak, yosh qizlarga foydalanish mumkinmi? Bunga javob berdim. Keyin bitta savol keldi. Valikum assalom. Meni onam 64 yoshda, 11 yil kasal bo'lgan. Yuzlariga juda ham kuchli ajin tushgan, qalin ajinlar tushgan. Osilish ham bor. Yuzni tabiiy yoshartiraylik. Nima deb o'ylaysiz? Nima qilsak bo'ladi? Javob bering debsiz. Endi 64 yoshda bo'lsa, shu paytgacha agar yuz terisiga hech qanaqa muolajalar yoki uy sharoitida maskalar, kremlar qilib parvarish qilinmagan bo'lsa, bunda ajinlar sekin, juda ham sekin ketadi. Chunki biz yoshimiz o'tgan sari bizda regeneratsiya, ya'ni qayta tiklash jarayoni bo'ladi. Yoshligimizda tez-tez bo'ladi bu jarayon, to'g'rimi? Biz bitta maska qilamizmi, bitta krem surtamizmi, yuzimiz tez chiroyli bo'lib ketaveradi, tez tekislanib ketaveradi. Shuning uchun ertaroq parvarishni boshlashingizni tavsiya qilaman. Endi 64 yoshdagi ayollar uchun kuchli bo'lgan kremlar olishini, sog'lom turmush tarziga albatta amal qilishini, kremlarimiz bor, ajinga qarshi mohim kremimiz bor, kuchli juda ham. Ularni sekin astalik bilan parvarishni davom ettirishini, u kremlardan foydalanishini va ajinga qarshi maskalardan kunora foydalanish tavsiya qilinib qolmadi. Keyingi keyin boshqa mamlakatlardan juda ko'p so'ralyapti. Tojikistonda, Rossiyada, Qozog'iston, Qirg'izistonda mohim maskalari bormi deb. Hozircha faqat O'zbekistonda bor. Boshqa chet mamlakatlarga hali biz bizning mahsulotlarimizni, mohim maskalar va boshqa mahsulotlarimizni hali chiqarganimiz yo'q. O'zbekistonda olishingiz mumkin va O'zbekistonda hozircha biz sizlarga qulay bo'lishi uchun Uzum Market platformasiga joylashtirganmiz va aptekalarga berganmiz. O'sha joylardan olib turishlaringiz mumkin. Keyingi savol. Mana bu yerda savol beribdi. Krem tanlashda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Yuzdagi va ko'z atrofidagi atrof uchun kremlar. Firma kremlariga munosabatingiz. Firmada, boshqa firmalarda ishlab chiqilayotgan kremlar ham albatta foydali bo'ladi yuzimiz uchun. Krem tanlashda biz nimaga e'tibor berishimiz kerak? Eng birinchi o'rinda biz yuz terimizni turini aniqlab olishimiz kerak. Sizning yuz teringiz qanday?
Agar yuz teringiz yog'li bo'lsa, unda yog'li yuzlar uchun chiqarilgan kremlarni tanlashingiz mumkin. Yog'li yuzlar uchun chiqariladigan kremlar tarkibida azelin bo'ladi. Azelin endi universal, hamma uchun ham aloe gel bo'ladi tarkibida. Mana shu kremlar yog'li yuzlarga yaxshi ta'sir qiladi. Endi quruq yuzlar. Quruq yuzlar ko'proq namlantirishga muhtoj. Namlantiruvchi krem kunduz kun va kechki payt oziqlantiruvchi kremlarni ishlatgani ma'qul. Tarkibida kakao yog'i bo'lgan oziqlantiruvchi, kuchli oziqlantiruvchi kremlar tavsiya qilinadi. Keyingisi muhim maskalar bloklardan bor. Har safar olishga to'g'ri kelmaydi. Mezoterapiya haqida ham juda ko'p yozibsizlar. Mezoterapiya yuz terisiga igna orqali vitamin berish olishingiz mumkin. Endi u har safar olishga to'g'ri kelmaydimi? Har 6 oyda deb so'ragansiz. U faqat o'zingizga bog'liq, organizmingizga bog'liq. Agar organizmingizni ichkaridan yoshartirishi, ichkaridan vitaminlar bilan ta'minlab tursangiz, unda keyin sizga mezoterapiya kerak emas. Mezoterapiya bu bizni terimizda va organizmimizda kamaygan vitaminlarni ukol yordamida teri ostiga jo'natish hisoblanadi. Undan keyingisi, Mohira opa, aloe ampulasi, vitamin C yuzlarga surtsa bo'ladimi? Ampula sivirtkalar haqida so'ralibdi. Ampula sivirtkalar ham yuz terimizga yaxshi yordam beradi. Aloe ampulasi, aloe sivirtkalari yog'li aralash yuz terilariga to'g'ri keladi. Vitamin C ampula va sivirtkalar esa hamma yuz teriga to'g'ri keladi. Bu ko'proq oqartiradi. Yozda va bahorda faqat kechasi ishlatishingiz tavsiya qilinadi. Kunduz kuni ishlatish mumkin emas. Kunduz ishlatib, tarkibida C vitamin bo'lsa, bu sivirtkalarni kunduz ishlatib ko'chaga chiqsangiz, yuzingizga dog' tushishi mumkin. Shuning uchun buni faqat kechki payt ishlatish tavsiya qilinadi. Endi keyingisi, opajon, men yuzimni qanday ekanligini bilmayapman. Quruqmi, aralashmi, normalmi? Buni bilish uchun yuzingizda o'zi reaksiya bildiradi, simptomlari bor. Ya'ni kuzatasiz uni. Qanday? Agar yuvganingizdan keyin tez quruq ketayotgan bo'lsa, quruq yuz terisiga kiradi. Agar qurumasa ham, yog'lanmasa ham, bu normal yuz terisiga kiradi. Eng yaxshi yuz terisi bu normal yuz terisi. Yoshligimizda yuz terimiz normal bo'ladi. Keyinchalik bizni yashash tarzimiz, stresslar, ovqatlanish, noto'g'ri ovqatlanishlar yuzasida keyin yuz terimizni turi ham o'zgarib ketishi mumkin. Shunday qilib yuz teringizni aniqlab olib, shu yuz teriga mos bo'lgan krem, maskalardan foydalansangiz bo'ladi. Yana nima savollar bor? Boshqa savollarga javob beribman. Moskvada bormi debdi, bunga ham javob berdim. Dog'lar haqida biz prame efir qilganmiz, jonli efir qilganmiz. Shuni ko'rishingiz mumkin. Dog'larni ketkazish uchun oltin qoidalar bor, unda tavsiyalar bor, formula berilgan. Dog'larni ketkazish uchun o'shalardan hayotingizga tatbiq qilib, muammodan chiqib ketishingiz mumkin. Bo'ldi. Yana bitta. Ayol bo'lmas ekan. Imkon boricha sizlarga chiroyli, sifatli xizmat ko'rsatish bizning vazifamiz. Tabiiy go'zalligingizni, sog'lig'ingizni tabiiy usulda zararsiz, foydali bo'lgan mahsulotlar va tavsiyalar yordamida sizni sifatli, chiroyli hayot tarziga olib chiqish bizning asl maqsadimiz. Shuning uchun kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Biz bilan birga ekanligingiz uchun chuqur minnatdorchilik va tashakkurlikni bildiraman. Bizni kanaldan uzoqlashmang, yana qanday ma'lumotlar berishimizni xohlardingiz. Xayr, sog' bo'ling, sizlarga doimo biz chiroyli xizmat ko'rsatamiz.